Raisa. Raisa. Mazza qilib o'tirishimni qaranglar. Bolalarga olib berarmizmi shu o'yinchoqdan? Narxi ham arzongina ekan. How much this one? $178, $179 olsanglar bo'ladi buni. O'zim adashib ketaman, hozir shunaqa yoqib qoldi, dizayni qaranglar. 78 kilogacha, to'g'rirog'i 80 kilogacha bo'lgan odamni bemalol ko'taradigan o'yinchoq. O'tgan safar esinglarda bo'lsa, men buni videoga qo'ygan edim. Bundan kattaroq variantini gelikni. Lekin hozir mana bu variant ham misol uchun yomon emas. Eng asosiysi boley budjetniy variant. Uni narxi $600 bo'lsa, bu yoqdagi narxi. Endi yoqqa rasm mushka bilan baribir $300 ga $900 aylansa, menmi sizlarga $178 ga, $179 ga mashina olasizlar bemalol. 45 minut zaryadkada bemalol yuradi. Yana qo'shimcha batareya ham qo'ysa bo'ladi, navbat qilsanglar ham bo'ladi. Zavod kontaktlari bor. Kimga shunaqa mahsulot kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol aloqaga chiqib qolasizlar. Boshqa mahsulotlarni ham bitta ko'rishingiz mumkin. Dizayni ham zo'r. Endi ayb kelib yurmaysizlar, ho'kizdek bo'lib o'tirib oldim. Rangini ham boplashibdi lekin. Raisa. Voy, qo'rqaman. Xadaji.